Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Assalomu alaykum, hurmatli Oqtepa o'z kanali obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridan video rolik qilamiz. Xudo xohlasa, qo'llaringdan kelganicha layk va подписка ni bosinglar, biz kiritgan videolarni muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, bugun 2026 yilning 5 fevral hafta sanasiga payshanba, barchalaringga payshanba tongi muborak bo'lsin. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan novvochchalarni mana Qo'shtepa, Qumtepa chorva bozorida akalarimizni nomerlarini qo'yib ketamiz, aytib ketamiz. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqib, agar bular sotilib ketib qolsa, bunaqalardan qilib berishadi, Xudo xohlasa. Et, bos o'zingni. Hormang. Qalaysiz? Charchamang. Zums aka. Nechi puldan narxlari? Nechi puldan narxlari bulardi? 15 milliondan kami bormi yo qilishyaptimi? 13,5dan qilishyapti, so'rab olyapti. Ha, bular 13,5dan savdo qilishyapti. O, uchosi bitta joyga ketyaptimi? Uni 14 million qilishyapti. 14 million, bular 13,5 milliondan. Do'stlar, juda ham chiroyli novvochchalar ekan. Mana ko'rishlar mumkin. Bo'ylari 1 metr tepasida, xudo xohlasa. Gap yo'q. Savdosi bo'lyapti shekilli. Bilsa bilmasa. O'g'limga bersak, ikki o'g'limni. Agar o'g'lim Nechi pul qilyapsiz, aka? Anaqa. Nechi pul 7, 27 jupi. Mana bu ikkovsimi? Mana do'stlar. Jupi 27 millionga. Mana. Barakasi bo'lyapti, xudo xohlasa. Gap yo'q. Xullas, novvochcha olaman demoqchimisiz? Shunaqalaridan, qadrdonlar, Qo'shtepa, Qumtepa chorva bozoriga kelaverasizlar. Biz davom etamiz. Nechi pul qildi bozor shuni, aka? Assalomu alaykum. Nechi pul qildi? 14 million. 14 millionga bermadingiz. Qo'shilsa beriladi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Novvochchani juda chiroyli narsa ekanligi. Gap yo'q. Telefon nomer bering. 77lik. 77 lik Ha. 367 05 06 telefon raqamiga bog'laninglar. Shu ko'rib turgan, ha, chiroyli sizda bo'lishi mumkin, do'stlar. Mana oyoqlari hamma yo'g'i joyida ekan. Ha, molimizni bo'yi 1 plyus, xudo xohlasa. Ukamizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Juda ham chiroyli. Hammaga nasib qilsin. Biz davom etamiz. Nechi pulga bordi, aka, bu? Bermadingiz. 13 millionga. O'ziznikimi deyman, ha, uyda. Yo, oluvdilarmi? Gap yo'q. Mana 13 millionga berilmayotgan. Ha. Novvochcha. Ha, chiroyli narsa ekan, omadi. Gap yo'q. Kim sotadi? Nomeri? Ha. Nomer bering, aka. Ya behazil, aka. Ha, qiziqqanlar bor-da. 50 007. 007. Necha aylanib yuribmiz, e? 007 71 71 31. Telefon raqamiga bog'lansalaring, mana shu mana ko'chat narsa ekan hozir. Bitta joyda turmayapti. Gap yo'q. Biz davom etamiz. Nechi pul qora to'ylar? Qalaysiz, ukam? Ishlab olyapsizmi? Bermayapsiz. Cha mollar siz ketyaptimi bu safar? Ha? Barcha xaridorlar kam. Kam xaridorlar. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan novvochchalarning 15 millionda tepasi dedi. Mana 14 million savdo bo'layotgan, 28 million jupi. Qadrdonlar, telefon nomerlarini aytib ketamiz. Nomeringizni bering. 93lik. 93lik 214 214 42 49. 42 49 telefon raqamiga bog'lansalaring, ha, ukamiz, ha, sotadi shu novvochchalarni. Gap yo'q. Ha, novvochchalarni bo'yi, ha, 1 plyus, xudo xohlasa, bemalol chiqadi. Birda tepasida novvochlar. Bozoringizni bersin. O, bozorga. Nechi pul bo'lyapti, Mustafa? Horma. Endi Nechi pul? Arzon qilib aytaylikmi? Ha. Ko'rib qoldim. 17 million kami bor. Mana do'stlar. Qaysi kanal? Oqtepa o'z. Oqtepa o'z. Ha, Oqtepa o'z. Instagramda yozsa chiqadi. Shular parodali mollar chiqyapti o'sha yerda. Ha, yo'q, fermalardan chiqmaydi bular. Ha, yetishmaydi. Yo, olib kelayotganlar kim? Ha, yo'q, hozir qiyin bo'lib qoldi. Olib kelishmayapti. Kami bor. Ha. Kamini so'rama. Olib kelishmayapti. Rosa qilib olamiz. Do'stlar, Bunda so'ramaylik, so'ramasak. pul bo'ldi. 200 kam 21 million. 20 million 800 mingga chiqib ketyapti. Novvos sotdingizmi? Zo'r, pulli bo'lsin. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Uylari bor. Uylari aytavering. Подписка bosib qo'ysangiz. Xo'p, bunday narsa aka. 2,5 millionni marta bersin. O'ladi. Martda o 21ida bersin Navro'zda. Aprel bormi hozir? Naqi nechi pul hozir? Shunda naqi? 14 million pulini bersin. Ha. Qolganini o 30 martlarda ham bersam mayli. Eplalasizmi? Eplasangiz oling. Telefon nomeri bering, mana shu joyiga uka. 77 77 309 44 00 telefon raqamiga bog'lansalaring, mana shunaqa molni yarimini berib, yarimini o'sha martlarda beraverasizlar. Biz davom etamiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Nechi puldan narx aytyapsiz bularga? Bunisi 16, narigisi 16,5 kam. 16 dan deyaveraylik aka. Qo'yoq suyug'imi? Ha, qo'yiq suyug'i 16 dan bitta joyga aka. Aka, bezotanani pol to'rqanday. Ha? Baho aytsa. Gap yo'q mana kim? Ha. Qirg'iziston, ha, Qirg'iziston oq tumshuq so'ragan aka ukalar diqqatiga akamizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xullas, ha, 16,5 ga 16 million deyishyapti. Men bir ul 16 million qilib qo'yaver akamni. Gap yo'q. Telefon nomeri bering. 91lik 91lik 670 670 1648. 1648 telefon raqamiga bog'laninglar. Akamiz aloqaga chiqadi albatta. Stavka xizmati ham bor. Ha, chiroyli qilib xonadoningizga eltishib beradi. Orqalarini Mana do'stlar. Orqasini ham oling. Mana. Asosiy orqasi tomon. Gap yo'q. Biz davom etamiz. Bozoringizni bersin aka. 17 300 000 qilinayotgan mana qora bayrimiz, qora novvosimiz do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Kommentda bitta fikringizni qoldirib keting, arzidimi yo'qmi? Ha, buni jupini 35 million 200 mingga berishmayapti. Ular nechi bilan Baxtiyor aka qalaysiz? 17 million 200 ham deyapti. 17 million. Xullas 17 ni atrofida puli bor telefon qilaversinmi aka? 17 ni atrofida pulingiz bormi? Akalarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqalardan qilib berishadi. Telefon nomerini bering Baxtiyor aka. 90lik 90lik 585 585 73 78. 73 78 telefon raqamiga bog'laninglar. Ha, akalarimiz aloqaga chiqadi, Xudo xolasa. Yaxshi qilib eltishib beradi dastavka xizmatini kelishilgan holda. Bu nechi pul? Bunga 16 kami bor. Ha, Oqtoya 16 million. Olatoy. Ha, oli ag'i oliga. Men orqasini ko'ribman. Mana do'stlar. 16 million kami bor ekan bunisi. Do'stlar, biz davom etamiz. Shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Olmos aka nechi pul qildingiz? Assalomu alaykum. 15,5. Bermadingiz. Berme. Berme. Qancha qilishdi? 15 million 200 ming qildi akamiz. Ha, buni 16 million 200 qilishadimi? O'ziz nechi pul narx aytyapsiz? 17,5 million. Telefon nomer bering. 91lik 91lik 206 206 90 30 telefon raqamiga bog'lansalaring shu ko'rib turgan novvosalarning sotiladi. Bu sotilib ketib qolsa yana qilib berishadi. Chiroyli narsa ekan. Bo'ylari 1.10 atrofi bemalol chiqadi. Judayam zo'r. O! Nechi pulga bordi rossiyskiz? 19,5 millionga. Mana do'stlar, juda ham zo'r arziydi omil ekan. Bo'yi 1.20 chiqadimi? 1.20. 1.20 dan baland ekan. Do'stlar, 19,5 millionga berilmayapti. O'zi nechi pul narx aytyapsiz? 22 kami bor xullas. Juda ham zo'r. Mana do'stlar, oldini ko'rsatingchi. Voy jonivor. Hammaga nasib shunaqalardan. Bu nechi pul kichkintoy? Bu semental gibrid. Nechi pul? 200 ming ekan 11 qilishyapti. 11 ga bermayapsiz. 11 millionga berilmayapti. 200 ming ekan. 10 million 800 ga berilmayapti xullas. Telefon nomeri bering. 77 lik 285 72 72 telefon raqamiga bog'laninglar, ukamiz aloqaga chiqadi. Xullas, kelishilgan holda доставка sini beradi. Qayerda yashaydi? Lelinda. Fermadan olib chiqamiz buni yo o'zizda tuqqan o'zlaringda? Nima olib sotamiz? Ha. Xullas, tirikchilik, ha, ferma mermadan chiqib qolgan bo'lsa mana. Hozir xonadonda ham zot sigirlar ko'payib ketdi, do'stlar. Puli zaril sotganda shuni mana aloqaga chiqaverasizlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridamiz. Hurmatli qadrdonlar, videolarimiz davomida xato va kamchiliklarimiz bo'lsa, ma'zur tutasizlar. Albatta layk va подписка ni bosinglar, xudo xohlasa. Nechi pul bu? 20 million kami bor. Mana do'stlar. Olib borib baylaysiz, baqasiz, so'yasiz, sotasiz degan variant ekanda. Gap yo'q. 20 million kami bor ekan. Bu degani shu 19 da atroflarida ish bitib qolsa kerak. Telefon nomer bering. 91 130 71 90 telefon raqamiga bog'laninglar. Ukamiz aloqaga chiqadi. Oq tumshuqda nechi pul qilishdi? 15,5. Bermadingiz. Siz nechi pul deyapsiz? 18 kam. 18 million kami bor ekan. Mana do'stlar. 40. Telefon nomer berasizmi? Necha? 97lik. 97lik 965 965 2002. 2002 telefon raqamiga bog'lansalaring, mana shu novvosimiz sotiladi. Xudo xohlasa bemalol xarid qilaverasizlar. Aytilgan narxlar muhim emas. Talashib, tortishib olaverasizlar. Qadrdonlar, biz davom etamiz. Qora hormang. Qalaysiz? Nechta sizda? Oltita. Nechi puldan nechi pulgacha? 15,5. 1 2 3 4. To'rttani 15,5 milliondan bitta joyga bermadingiz. Ikkovsichi? Uni 35,5 qo'shyapti katta. Jupini 35,5 millionga. Mana ular tikroq ekan. Telefon nomeri bering. Haykali boqaman, tayyor qilaman deganlar. Ha, shunday olib borib, shunday bog'laydiganlar ko'pda. Ha, shu uni kuragi borda ikkitadan. Ha. O'shani aytyapman. Telefon nomeri bering. 97lik 97lik 263 263 77 78. 77 78 telefon raqamlarimizga bog'lanib ukamga aloqaga chiqaverasizlar. Biz davom etamiz. Bozoringizni bersin, ukam. Mana shu ko'rib turgan Gereford novvoslar suvda bo'lyapti shekilli. Qolganlardan foyda qilavering, mana shuni bir marta qo'lingizni sinab ko'raychi. Oypaga nechi pul? 23 million desam necha qo'shasiz? 25 ming berman, tevasiga 100 beraman deb. Toshmuhammad nechi pul qilyapti, tog'a? Ay, 23 beray deydi. 25 ming berman. 23,5 qilyapti ekan. Ha. Voy janob. Pachka, pachka. Pachka. Dilshod aka nechi pulga chiqdi aka? Aka endi yo'q, qo'shaga assalomu. Nechi pulga chiqdi? 25 ming bermadik. Siz nechi pul qildingiz, tog'a? 23,5. Ha, 23,5 million hali ham. Hoji aka. Ha, Ya undan-ku bor. U menga nomer ber shunga. Uyda mollar. 91lik 108 108 87 86. 87 86. Assalomu alaykum. Tuzimiz aka, qalaysiz? Kecha qo'ydirib olaymiz ha. Zo'r. Gap yo'q. Yana bor uyda. Bor sementallari bor. Va do'stlar, kutib turinglar. Ha, Instagram kanalimizga o'tib, obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa chiqaramiz. Biz davom etamiz. Ha, do'stlar, 25 millionga sotilgan novvosimiz. Hurmatli qadrdonlar, bugungi обзор larimizni, videolarimizni hurmatli tomoshabinlar Qo'shtepa Qumtepa chorva bozoridan yakunlash arafasidamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizda qolinglar. Inshaalloh barchalari bilan ko'rishlik Alloh nasib qilsin. Nechi pul qilishyapti? 15 million 300 mingga berilmayapti. Mana. Sog' bo'linglar. Barakasi bo'ladi aniq. Instagram kanaliga o'taverasizlar. Barakani olamiz.